Assalomu alaykum, Ikrom Halimov YouTube kanali hamda Kimyoni tez o'rganamiz Telegram kanal obunachilari. Bugun sizlarga oqsil biosintez haqida qisqacha ma'lumot beraman. Demak, boshladik. Biz bilamiz, hujayra tiriklikning eng kichik funksional birligi hisoblanadi. Hujayraning markaziy qismida esa yadro deb ataluvchi tuzilma mavjud. Yadroda xromosomalar joylashgan. Har bir xromosoma giston deb ataluvchi oqsil va DNKdan iborat. DNKda millionlab genlar joylashgan. Yadro ichidagi ko'plab aktiv molekulalar mavjud bo'ladi. Aktiv energiyasi hisobiga polimeraza fermentlari yadrodagi tarqoq nukleotidlardan informatsiya erinkani sintezlaydi. Sintezlangan informatsion erinka yadrodan sitoplazmaga chiqadi va ribosomaga birikadi. Bu vaqtda transport erinka ham faol holatda bo'ladi. Ayrim manbalarda transport erinka bedabargigit ham deb ataladi, chunki uning tashqi tuzilishi aynan bedabargiga o'xshaydi. 20 xil aminokislotaning o'ziga mos transport erinkasi ham mavjud. Transport erinka aminokislotalarni kodga mos holatda ribosomaga tashib keltiradi. 3 nukleotid bir vaqtning o'zida o'qiladi. Hosil bo'lgan oqsilning birlamchi tuzilmasi albatta fermentlar ta'sirida ishlanchi tuzilmaga aylanadi. Kanalimizga mehmon bo'lganlar, podpisatsiya va qo'ng'iroqcha tugmasini bosish yodingizdan ko'tarilmasin. Videoroligimiz yoqqan bo'lsa, like bosishni unutmang.